Nargiz opa, bilishimcha sizda ikkita o'g'il farzandingiz bor. Kelajakda siz qanaqa qaynona bo'lasiz? Ha, judayam qiziqarli, chiroyli savol berdingiz. Inshaalloh ikkita farzandim bor, o'g'il farzandim, bitta qizim bor. Xudo xohlasa, man inshaalloh shunaqa niyat qilganmanki, shunaqa qayna bo'laman. Qayna emas, biza endi o'zbekcha gapirganda qayna deyiladi, lekin man qayna bo'lmayman, man oyijon bo'laman. Ya'niki, o'sha qiz uyda ko'rolmagan narsani mani uyimga kelganda, xudo xohlasa ko'rsatishga harakat qilaman. Xudo xohlasa, bolalarimni to'yini qilganimizda man kelin tarafga, bizda to'g'ri, endi biza o'zbekcha o'zbekchilik udumlarimiz bor. Sep qilish, u qilish bo'lgan narsalarda endi man xudo xohlasa hech qanaqa mebel, pardalar, gilomlar olib keltirmayman. Nimaga? Chunki mani vkusim boshqa. U ota-onasiga rahmat, u qizni bizga berib qo'yganiga. Chunki o'zimni bitta qizim bor. Man o'zim bilaman qanaqa qilib qizimni katta qilayotganimga. Shuning uchun man birovni bolasiga o'zimni qizimdaqa e'tibor qilaman. Xudo xohlasa to'ydan keyin mana bizda mehmonlar bo'ladi. Bilasizlar, keldi ketdi. O'zi kelin bilan kuyov o'zi to'y borasida qancha переживание bo'ladi, qanaqa to'y o'tadi, nima qiladi, kelinlar chevarchilikka yuguradi. Man xudo xohlasa to'ydan keyin mehmonlarni keldi kettisini yo'q qilamanda, сразу putyovka beraman. Asal oyiga, xudo xohlasa. Chunki hayotda eng asal oyi deb yangi kelin kuyovlarni hayotini asal oyi deydi. O'sha paytda hech kim yonlarida bo'lishi kerak emas. Mani kelinim mayli o'qigisi kelsa o'qisin, ishlagisi kelsa ishlasin. Biz sharoitlarni yaratib beramiz, xudo xohlasa. Va qanaqa kiyingisi kelsa kiyinsin. Lekin man xudo xohlasa xohlaymanki, mani kelinlarim o'zlariga qarab, go'zallik saloniga, kerak bo'lsa kosmetologlarga borib, o'zi uchun, xo'jayini uchun chiroyli bo'lishini xohlayman. Xudo xohlasa shunaqa qayni bo'laman. Hozir kommentariyada ham qizlar to'lib ketadi. Mani kelin qilib. Inshaalloh, albatta. Katta farzandim 16 ga kiryapti. Hozirdan o'sha aytib qo'yay, kichkina o'g'lim 8 yosh, Ramzanchigim, kattam Behruz begim. Xudo xohlasa, mani o'g'lim hozir sport bilan shug'ullanyapti, lekin будущий xirurg bo'lmoqchi. Так что xudo xohlasa judayam yaxshi qayna bo'laman.